Aziz mehrabon qamlarim, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ana shuni shavla, falonga ketaman deydi. Endi qo'rsang qo'roq azizlar. Mana shu Muhammad Amin ukam tarafdan. Muhammad Amin Oji Turdi Arbobning o'g'li tarafdan, Jovidullo, Navidullo, Qori Soyib Farhodning otasi tarafdan. Qori Soyib Farhod, Navidullo, Jovidulloning otasi tarafdan albatta avvalin kurash Nasir Ahmadjon va Ormonjon Nuri Chashmi Zikrilloye Nazari ya ukam. Mana Pomir Faryobdan ko'ring, Tojmamad Usol sapti. Inshaalloh mana avval tavoqqa Muhammad Amin ukam o'zi Germaniyada albatta Odamboy Germaniya tarafdan mana avlodlari ham jiyanim mana shu yerda mana nera ketdi. Mana inshaalloh mana shu Jovidjon O'rtaeltad Bamroyam diyorlari faqat qaysi qaramon polon ixtiyordan nush joni. Mana shu gullardan qara tayloq birodarlarim, qadimi. Mana tiyalarni ham ko'rasizlar mana favqulodda. Har kim olsa Xudovand ko'paytirsin deya iloyim tiyali ham bo'lsin o'sha nima? Olgan nafar, ha. Mana shu boy bo'lsin iloyim. Har polon yiqsang nush joning. Mamadamboy Germaniya.